Men 30 kunga Instagramni o'chirib tashladim va rostini aytsam, natijasi meni juda hayron qoldirdi. Agar siz ham Instagramga shunchaki 5 daqiqaga kiraman deb oxirida 2-3 soat yo'qotayotgan bo'lsangiz, bu video aynan siz uchun. Videoni boshlashdan oldin unga like bosib, menga obuna bo'lishni unutmang. Men asosan Instagramda content creator sifatida ishlayman. Shuning uchun Instagram mening ishimning bir qismi bo'lib qolgan va bir payt sezdimki, men ishlayotganimdan ko'ra ko'proq scroll qilyapman. Shunda men o'zimni sinab ko'rishga qaror qildim. Bu trend uchun emas, yana bir sabab bilan ham qildim. Yaqinda ingliz tili kursiga qatnashib boshladim va IELTS olish niyatim bor. Va o'zimga bitta savol berdim. Agar Instagram meni har kun chalg'itayotgan bo'lsa, men qanday qilib tezroq rivojlanaman? Shuning uchun Instagramni 30 kunga butunlay o'chirib tashladim. Qoidalar juda oddiy edi. Instagram ochmayman, ish uchun zarur bo'lsa, ma'lum bir vaqtga kiraman. Bo'sh vaqtimni bo'lsa, foydali narsalarga sarflayman. Albatta, birinchi hafta eng qiyini bo'ldi. Telefonimni qo'limga olsam, o'zim sezmagan holda Instagramning ikonkasini, ya'ni prilojeniyani ustiga bosmoqchi bo'lardim. O'zim bilmagan holda Instagramni qidirardim. Keyin yana bir narsa bo'ldi. Menda bo'sh vaqt paydo bo'ldi. Oldin shu vaqt qayerga ketayotganini umuman bilmagan ekanman. Shu bo'sh vaqtimni nima bilan to'ldirishni bilmay qoldim. Ko'pincha bunaqa bo'sh vaqtni sport bilan shug'ullanish, shaxmat o'ynash, kitob o'qish, qanaqadir hunar o'rganish, yangi ko'nikmalarni o'rganish va hokazolar bilan o'tkazsa bo'ladi. Va men aynan shu yo'lni tutdim. Ikkinchi haftadan boshlab hammasi o'zgara boshladi. Ingliz tilida ko'proq vaqt ajratadigan bo'ldim, telefon kam chalg'itadigan bo'ldi. Eng muhimi, darslarda diqqatim, ya'ni fokusim yaxshiroq bo'ldi. Eng katta o'zgarish oxirgi haftalarda sezildi. Ko'proq ishladim, ko'proq o'qidim, ko'proq o'rgandim va eng muhimi, boshim ancha tinch bo'ldi. Lekin rostini aytsam, hammasi ham mukammal ketmadi. Har bir ishda qiyinchiliklar bo'lgani kabi, bu ishda ham albatta qiyinchiliklar ko'p bo'ldi. Ba'zida Instagram ochkim kelgan paytlar ham bo'ldi. Shunda bitta narsani tushundim. Muammo Instagramda emas, muammo uni qanday ishlatayotganimizda, uni nazorat qilmayotganimizda. Agar siz uni boshqarmasangiz, u sizning vaqtingizni boshqaradi. Shuning uchun sizga ham bitta challenge. 30 kun shart emas, faqat 7 kun Instagramsiz yashab ko'ring. Keyin o'zingizdagi farqni kuzating. Siz kuniga necha soat Instagram kuzatasiz? Kommentarda yozib qoldiring va menga obuna bo'lish esdan chiqmasin.